O'smirlar yoshlarning alohida toifasi bo'lib, ular himoyaga muhtoj asosiy qatlamlardan biridir. Ulardagi o'tish davri yosh nihol kabi qayerga bursa, shu yerga og'ib ketishga moyil bo'lishadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan ta'lim muassasalari va mahallalarda o'smirlarni egri yo'ldan asrash, voyaga yetmaganlar o'rtasida huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan maqsadli vazifalar amalga oshirilmoqda. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tashabbusi bilan manfaatdor idora va tashkilotlar hamkorligida poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazida ichki ishlar bo'linmalarida profilaktik hisobda turuvchi 14 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan o'smirlar uchun navbatdagi maxsus o'quv kursi tashkil etildi. Ta'kidlash joizki, o'quv kurslari yoshlarning qiziqishi va qobiliyatini hisobga olgan holda rejalashtirilgan. O'quv kursi avvalida markazda bolalar va ularning ota-onalari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda bir oy muddat ichida yoshlar mehnat bozorida xaridorgir bo'lgan mutaxassisliklarni puxta egallashlari haqida ma'lumot berildi. Markaz hamda maktab psixologlari tomonidan tarbiyalanuvchi yoshlar va ularning ota-onalari bilan psixologik xizmat faoliyati tashkil etildi. Har bir ota-onaning murojaati o'rganilib, ular bilan psixologik suhbat o'tkazildi. Ota-onalarning istak va murojaati asosida farzand tarbiyasi yuzasidan psixologik maslahat ishlari amalga oshirildi. 15'ten o'tib, menga quloq solmay, yomon tarafga o'zgarishni boshladi. Keyin nima qilishni bilmay qoldim. Keyin ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldim, mana shunaqa markazni. O'sha qo'rqmay, mana shu markazga olib keldim farzandimni, o'zimni uni roziligi bilan. Lekin afsuslanganim yo'q. O'zgarishlar katta, rosa xursand bo'ldim. Psixologlar tomonidan bolalar va o'smirlarning ruhiy holatlarini va oiladagi muhitini bilish borasida psixologik trening mashg'ulotlari va psixologik suhbatlar tashkil etildi. Ushbu trening jarayonida har bitta ishtirokchini sun'iy tarzda yoki bo'lmasa shu psixologik tarzda har xil muhitlarga tushirish, sun'iy liderlik, o'zlarining intellektual liderlik qobiliyatlarini shakllantirish, o'zlariga bo'lgan ishonchlarini oshirish, hayotga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, maqsad qo'yish, orzuga intilish va motivatsiyalarini oshirish kabi metodik tahlilni ishlar olib borildi. Toshkent shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan band bo'lmagan ota-onalar ish bilan ta'minlandi. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi tomonidan ushbu yigitlarimizni, voyaga yetmagan yoshlarimizni ota-onalari bilan suhbat o'tkazilib, ularga bo'sh ish o'rinlari tavsiya etildi Toshkent shahri bo'yicha hamda mana shu ota-onalarimizni o'zlarini kasblari bo'yicha ish topolmay necha yillardan beri shu uyda o'tirgan ota-onalarimizga qayta kasbga o'qitishga yo'llanmalar berildi. Bu ota-onalarimizni nafaqat qayta kasbga o'qitamiz, balki sertifikatlarni olib o'qish tugatib bo'lishgandan keyin o'sha egallagan kasblari bo'yicha ularni ishga joylashtirish chora-tadbirlari ko'riladi. Markazga olib kelingan yoshlar umumiy tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Ko'rik natijasida bolalarda aniqlangan kasalliklarni davolash va profilaktika qilishda aniq amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bolalar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. E'tibor bering, o'quv kursi reglamentiga binoan yosh yigitlar harbiy dala kiyimida saf tortdilar. Sho'x, erkalik va to'polon qilishga o'rgangan bolalar egniga harbiy libosni kiygani zamon o'zgardi qoldi. Vatan tuyg'usini his etish balki shu bo'lsa kerak. Bir qarashda haqiqiy xodimlardan farqi yo'q. Biroz hayajon bosdi kiyishda oldi. Etlarim jimirlab ketdi kiygan paytim. O'yladim, buni ham kiyish hammaga ham emas, bunday o'ylab qarasa, kimdir loyiq, kimdir loyiq emas. Bizga ham o'rnimiz borligidan o'zim ham sal xursand bo'ldim. Bu vatanga bo'lgan muhabbatim oshdi. Rostlan. Salom o'rtoqlar. Assalom. Guruh komandiri birin-ketin qurol-aslahalar, maxsus texnika va jihozlar bilan tanishtira boshladi. O'z navbatida berilgan har bir qimmatli ma'lumot yoshlarning e'tiboridan chetda qolmadi. Ayniqsa, maxsus transport vositasi va uning imkoniyatlarini yoshlar katta qiziqish bilan o'rgandilar.
Shundan so'ng o'smirlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasi otliq otryadida bo'ldilar. Xizmat uchun ham qulay, ham shahrimiz imijiga hissa qo'shuvchi mazkur otryad bazasi va bu yerdagi otlar yoshlarda katta taassurot uyg'otdi. Bolalar otryad xodimlarining ishi hamda xizmat otlarining saqlanishi, parvarishlanishi va ommaviy tadbirlarda, ko'cha va xiyobonlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash oldidan tayyorlanish darajasi, shuningdek, yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Eng hayajonli va qiziqarlisi bu ot minish jarayonlari bo'ldi. Kimdir biroz hayiqdi, yana kimdir o'zini xuddi mohir chavandozdek tutdi. Qiziqarli tadbirlarning navbatdagisi Toshkent teleminorasiga uyushtirilgan sayohat bo'ldi. Bu yerda o'quvchilarga Toshkent teleminorasining qurilishi, dunyo teleminoralari orasidagi o'rni va vazifalari borasida atroflicha ma'lumot berildi. Markaz tarbiyalanuvchilar yoshlarning madaniy hordiq olib, kunlarini mazmunli o'tkazishlari uchun bolalar Toshkent hayvonot bog'iga olib borildi. Bu yerda tarbiyalanuvchilar hayvonot olami bilan tanishib, parrandalar, jonzotlar, yovvoyi hayvonlarni tomosha qildilar. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, milliy sport o'yinlari va sport turlarini ommalashtirish, o'g'il-qizlarning ijtimoiy faolligini oshirish, iste'dodlarini yuzaga chiqarish, qobiliyat va tashabbuslarini rag'batlantirish maqsadida markazda sport musobaqalari, intellektual o'yin va tanlovlar o'tkazildi. Dastlab markazdagi tarbiyalanuvchi yoshlar uchun turon yakka kurashi sportchilari tomonidan mahorat saboqlari o'tkazildi. Shu bilan birga oliy sport mahorati maktabi tennischilari ishtirokida davra suhbati ham tashkil etilib, sportchi bo'lish orzusidagi yoshlarga zarur tavsiyalar berildi. Oilada g'amxo'rlik tuyg'usini shakllantirish ham farzand tarbiyasidagi eng asosiy omillardan biri hisoblanadi. Uy yumushlariga ko'maklashish, taom tayyorlash shular jumlasidan. O'quv kurslari davomida oshpazlikka qiziqqan bolalar uchun mahorat saboqlari o'tkazildi. Xususan, tajribali oshpazlar kichik ukalariga katta qozonda osh damlash sirlarini o'rgatdilar. Dünya qarashim o'zgardi, hamma narsaga. Sen oldi telefondan boshim chiqmas, hozir telefondan o'ynayim kelmayapti. Esimda ham yo'q o'sha. Shu bolalar bilan yaqin bo'ldik. Okalarga rahmat birinchi. Markazga kelib, men o'zimga juda katta narsa oldim. Men oldingi harakatim o'zimga yoqmas edi. Maktabga bormas edim, tarbiyam sal og'irroq edi. Shoq edim. Men shunaqa o'zgardimki, chiqib turib boshqa narsa ishlar qilmayman. Shuhrligim qoldi. Bu yog'iga endi o'qib vatanim kerakli inson bo'laman. Sana hamma bolalarga maslahatim, vaqtida hamma narsani qadriga yetish kerak. Uyda undan ko'ra ota-onaning duosini olib yurgan ma'qulroq-da. Bunaqa ko'chada yurgan umuman foydasi yo'q. Kimdir o'qituvchi bo'ladi, yana kimdir shifokor, yurist yoki tadbirkor, sartarosh, oshpaz va hattoki haydovchi bo'laman deganlar ham bisyor. O'smirlarning qiziqishi va salohiyatidan kelib chiqib, ularni to'g'ri yo'lga boshlay olish eng muhimidir. Asosiy mas'uliyat ham aynan shunda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tashabbusi bilan manfaatdor idora va tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan maxsus kurs o'z ishini yakunladi. O'smir bolalarni o'z uylariga kuzatish marosimi markazda tantanali ravishda bo'lib o'tdi.
Hurmatli general, markaz tarbiyalanuvchilari tadbirga saflandi. Axborot beruvchi, guruh sardori, ulam. Salom o'rtoqlar. Assalom. Maxsus kurs yakuni bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i tomonidan o'smirlarga maxsus sertifikatlar topshirildi. Shuningdek, ularga sport kiyimlari va anjomlari taqdim etildi. Bolalarni uylariga kuzatish marosimi bayram dasturxoni hamda konsert dasturi bilan yakunlandi. Ona vatanim, hey O'zbekistonim! Ona vatanim!